Reklama uchun uzr so'roq qolamiz. Ekranlarda murojaat uchun keltirilgan raqamlar asosida Sofsavdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Gijjaga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz, tanadagi yog'dolarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi, muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishini xohlasangiz, agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yokida bo'lmasam 100% ishonchli soch soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz, Sofsavdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi. Ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing. Davron Kabulov kimni jonim deb chaqiradi? Davron Kabulovning joni bu uning mitti qizaloqi. Boshlovchi aksariyat hollarda o'z Instagram sahifasiga to'ylarda birga boshlovchilik qiladigan qizlar va o'zining suratini joylashtirardi. Bu safar istisno tariqasida qizalog'ining suratlarini ham joylashtiribdi. Bu suratlarga u adasining joni deb izoh qoldirgan. Amerikalik juftlikda ekodan so'ng boshqa irqdagi bola tug'ildi. Amerikaning New Jersey shtatidan bo'lgan er-xotin Eko sun'iy urug'lantirish amaliyotidan keyin boshqa otadan bola tug'ilgani uchun reproduktiv klinikani sudga berdi. Kristina Kederich va Dryu Vasilevskiy qizlari katta bo'lgan sari uning ko'rinishida osiyoliklarga xos bo'lgan belgilar namoyon bo'la boshlagandan so'ng birovning bolasini katta qilayotganini bilgan. Ularning o'zi yevropayet irqiga mansub. O'tkazilgan DNK tahliliga ko'ra Dryu Vasilevskiy haqiqatan ham qizning biologik otasi emasligi ma'lum bo'lgan. Natijada shifokorning xatosi oilada kelishmovchilik keltirib chiqargan va oilaning buzilishiga olib kelgan. Xabarda aytilishicha, sobiq er-xotin reproduktiv klinika shifokorlari xizmati uchun 500 ming dollar sarflagan. Farg'onada qurol sotayotgan fuqaro qo'lga olindi. Farg'ona viloyatidagi Marg'ilon shahrida erkak qurol sotayotganda qo'lga olindi. Qayd etilishicha, joriy yilning 7-sentyabr kuni Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari, boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari bilan hamkorlikda Farg'ona viloyatining Marg'ilon shahrida tezkor tadbir o'tkazgan. Natijada 59 yoshli SA bir dona 1954-yilda ishlab chiqarilgan Makarov pistoletini o'qlarsiz sotayotgan vaqtida qo'lga olingan. Holat yuzasidan SA'ga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 248-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkentda yo'l patrul xizmati inspektori xizmat mashinasida piyodani urib ketdi. Internet tarmog'ida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodima o'z avtomobilida harakatlanib borayotganda yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan, natijada jabrlangan piyoda hayotdan ko'z yumgani haqidagi xabarlar tarqalmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmati ushbu xabarga izoh berdi. Ushbu xabar haqiqatdan yiroq ekanligini ma'lum qilamiz deb boshlanadi ichki ishlar bosh boshqarmasi axboroti. 12 sentyabr kuni taxminan soat 8:00 da Chilonzor tumani Bunyodkor ko'chasida yo'l patrul xizmati inspektori kichik serjant Baka Lasetti rusumli xizmat avtomobilida o'z xizmat vazifalarini bajarish davomida belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborgan. Natijada xodim boshqaruvni yo'qotib, yo'l chetda turgan 48 yoshli Zafar O'ga tegishli bo'lgan Lasetti rusumli avtomobilga to'qnashgan. YTH natijasida 46 yoshli Zafar A tan shikastlari bilan tibbiy yordamga murojaat qilgan. Hozirgi vaqtda shifokorlar uning holatini qoniqarli deb baholamoqda. Ushbu fakt bo'yicha ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimiga nisbatan olib borilayotgan xizmat tekshiruvi davomida YTH sababi aniqlanadi, deyiladi xabarda. O'zbekistonda xotin-qizlarga gap otish ruhiy zo'ravonlik deb baholanadi. Xotin-qizlarning yo'lni to'sish, ortidan gap otish ularga nisbatan ruhiy zo'ravonlik deb baholanadi. Bu haqda 12-sentyabr kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida xotin-qizlarni ta'zih va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyatiga bag'ishlangan brifingda ta'kidlab o'tildi. Ayollarning orqasidan poylab yurib ularga gap otish, ularning yo'lni to'sish ruhiy zo'ravonlik o'tkazayotganlik alomati deb belgilanadi. Mutaxassis psixologlar tomonidan bu holat ruhiy zo'ravonlik deb baholanadi, dedi Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining voyaga yetmaganlarga ijtimoiy huquqiy yordam markazi boshlig'i podpolkovnik Nilufar Muinova. Qonunga ko'ra zo'ravonlik sodir etgan yoki uni sodir etishga moyil bo'lgan shaxs zo'ravonlik xulq-atvorni o'zgartirish bo'yicha tuzatish dasturidan o'tadi. Rodrigo Duterte pora talab qilgan mansabdorlarni otishga ruxsat berdi.
12 sentyabr kuni Filippin prezidenti Rodrigo Duterte fuqarolardan pora talab qilgan mansabdorlarni o'qotar qurol bilan otib ularga jarohat yetkazishga, o'ldirishga emas, ruxsat berdi deya xabar beradi Manila Bulletin. Prezident jinoiy javobgarlikka tortilmaslik uchun korrupsionerlarning oyog'iga o'tishni taklif qildi. Agar soliqlarni, yig'imlarni, bojxona va boshqa to'lovlarni to'layotgan bo'lsangiz, bu ahmoqlar sizdan pora talab qilsa, ularni uring. Mabodo yoningizda qurol bo'lsa, siz ularni otishingiz mumkin, ammo ularni o'ldirib qo'ymang. Aks holda siz surishtiruvlar natijasiga ko'ra af etilmasligingiz mumkin, deydi Rodrigo Duterte. Korrupsiya mamlakatning keng tarqalgan muammosiga aylangan, bu deyarli har bir hukumat a'zosining ichiga joylashib olgan qurt, deydi Filippin rahbari. Million va Bravo jamoasining munosabatlari yaxshilanyapti. Million va Bravo jamoasi a'zolarining munosabatlari ancha yaxshilanyapti. Bunday deyishimizga o'ziga xos sabab bor, chunki Bravo jamoasi a'zosi Ahmadning bugun tavallud ayyom bilan eng qizg'in tabriklaganlar millionchilar Mirkomil Musayev va Alisher Botirov bo'ldi. Alisherning tilagini o'zingiz bir ko'ring. Endi meni galimda, ukajonim, tabriklayman. Ishon, bitta komanda bo'lganimizda ham shunaqa tabriklardim. Hozir ham xuddi shunaqa tabriklayman. Hech qanday o'zgarish yo'q. Oldin ham shu gapni ko'p gapirganman, hozir ham qaytaraman. Qachon uylanasan? Hamma yaxshi tilaklarim yoningda, haydasang ham ketmaydi javob. O'zbekiston va Qirg'iziston chegaroldi hududlarini almashdi. Karkidon suv ombori to'lig'icha O'zbekistonga o'tdi. Qirg'iziston hukumatining O'sh viloyati ma'muriyatidagi vakolatxonasi O'zbekiston bilan yer maydonlari almashilganini tasdiqladi. O'zbekistonga O'sh viloyati Aravon tumanining Tuyamuyin okrugidagi Karkidon suv ombori yonidagi yer maydoni berilgan. O'zbekiston esa Qirg'izistonga Gulbahor qishlog'i yonidagi yerni bergan. Chegaralar demarkatsiyasi joriy haftada o'tkaziladi. Hududlar almashinuvi chegarani surishga imkon beradi. Ikkala hudud ham bir xil maydonga ega, 407 gektardan. O'sh viloyati ma'muriyatida ma'lum qilinishicha, hududlar almashinilishi Qirg'iziston tashabbusi bilan amalga oshirilgan. Bu almashinuvga Qirg'iziston tomonidan anchadan beri tashabbus bildirib kelinganda, so'nggi muzokaralar vaqtida chegaraning delimitatsiyasi bo'yicha kelishuvga erishilgandi, deb aytgan O'sh viloyati ma'muriyati matbuot kotibi Nurqiz Qodirbek qizi. Kaliningradda o'zbekistonlik muhojirni vahshiylarcha o'ldirishdi. Rossiyaning Kaliningrad shahrida o'zbekistonlik muhojir vahshiylarcha o'ldirib ketilgan. Huquqni muhofaza qilish tashkiloti xabariga ko'ra, fojia 12 sentyabr kuni sodir bo'lgan. Politsiya xodimlari qotilni tez fursatda topib qo'lga olishdi. U 24 yoshli mahalliy aholi vakili ekan. U ko'chada o'zbekistonlik erkakni qo'lida mavjud bo'lgan belkurak bilan bir necha marta urib tashlagan. Qaraganki, muhojir o'lim topgan, jasadini o'sha atrofdagi biohojatxonaga olib kirib yoqib yuborgan. Surishtiruvlar chog'ida u jinoyatga qo'l urishiga muhojirning o'zini tutishi yoqmaganligini bahona qildi. Hozirda ushbu fakt yuzasidan Rossiya jinoyat majmuasining 105-modda 1-qismiga ko'ra jinoiy ish ochilgan. Tergov jarayoni davom etmoqda. Shavkat Mirziyoyevning kuyovlari xalq bilan birga selfi tushdi. Kuni kecha Instagram ijtimoiy tarmog'ining mashhur blogerlari Toshkentga kelishdi. Blogerlarni Shavkat Mirziyoyevning kuyovlari kutib olishgan. Prezidentning kuyovlarini ko'rgan odamlar esa ular bilan selfiga tushdi. Sen bu yerda nima qurding? Prezident yangi qurilgan uylarga norozilik bildirdi. Tojikiston prezidenti Imomali Rahmon Kulob shahridagi yangi inshootlarning ochilish marosimida ba'zi obyektlarning sifati pastligidan xavotir bildirdi. 11 sentyabr kuni Imomali Rahmon Sangak Safarov ko'chasida 13 qavatli turar joy binosining ochilish marosimida ishtirok etdi. Marosimda davlat rahbari binoning ishlab chiqaruvchisi, Tojikiston Respublikasi hukumat qo'shidagi aloqa xizmati rahbari Bek Saburni tanqid qildi. Sen bu yerda nima qurding? Axir birinchi yomg'ir yoki shamoldan keyin qulab tushadi-ku, degan prezident Bek Saburga murojaat qilib, Sergey Lavrov Suriya urushining tugaganini aytdi. Rossiya Federatsiyasi Tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Trud gazetasiga bergan intervyusida Suriyadagi urush haqiqatdan ham tugadi deb aytdi. Mamlakat asta-sekin normal va osoyishta hayotga qaytmoqda. Ayrim keskinlik o'choqlari faqat sar hukumat tomonidan nazorat qilinmaydigan hududlarda, masalan, Idlib va Furotning sharqiy sohilda mavjud, dedi vazir. Uning so'zlariga ko'ra, bunday sharoitda Suriyaga gumanitar yordam ko'rsatish va ushbu mamlakatda, shuningdek, yaqin sharq mintaqasida ishonchli va uzoq muddatli barqarorlikka erishish uchun, inqirozni hal qilish uchun siyosiy jarayonni ilgari surish vazifalari oldinga chiqadi, degan Lavrov.